2024 yıl nechinchi yil? 12-avgust. 12-avgust. Prezident bo'laman degan bola mana keldi. Ko'ryapsizlar, mana gidrosefaliyasi bor. Lekin yurmasdi, yurib qoldi, gapirib qoldi. Bu va har safar bundan juda chiroyli odamda aqliga yetmaydigan savollarni eshitasiz. Hozir menga ikkita savol berdi. Nima savol berdiyapsan? Oddiy odamlar bunaqa savol bera olmaydi, juda aqlli. Nima savol berdingiz? Chet eldan qanaqa apparatlar olib keldingiz dedi. So'radi, men aytdim. Va haligi apparatlar to'g'risida ham juda ham bir aqlli gaplar gapirib berdi. Qani bitta opangga ham endi men bu Nilufar opasi bu vrachchi, men hozir ko'rsatib qo'yaman mana. Shu Nilufar opasini ham endi ammo qattiq ishlayapti, shuning uchun bechora dam olmayapti, o'ziga ham qarolmayapti. Shuning uchun qani Nilufar opasiga she'r to'qib ketdi. Bir gapirib berchi. Beminnat posponimsiz, charaxlagan osmonimsiz, qora chiqdik avaylagan mehri daryo bog'bonimsiz. Bog'larga suv ochgan ayam Nilufar ham bugun ayam. Ana. Ayasi? Shunaqa zo'r xotin ekansiz, doktor ekansiz. Bilmagan ekanmisiz? Bilmaysiz xolos, qolgan hamma biladi. Ajralib qo'yamanda. Mana endi rahmat. Endi nima deydi? Erni er qiladigan ham, yer qiladigan ham xotin deydi. Mana biz kuchayib yurishimiz sababi mana shu kelining Nilufar xonim bo'ladi. Chunki ba'zi bir narsalarni haqiqatda bundan o'rganaman. Xotinim ustozim desam ham bo'ladi. Ustozlarimga bitta ustozlarimdan shu. Endi seni yaxshi davolayaptimi ish qilib? Ha, bo'ladi. Bo'ladi, chidasa bo'ladi. Chidasa bo'ladi. Azar qo'yamanda. Malades, malades. Ayasi, xursand bo'ldingizmi? Men xursand bo'ldim. Xursand bo'ling mana. Haqiqatda juda ham, ha? Dunyolarga sig'madingiz. Dunyolarga sig'madingiz, ha? Juda ham xursand bo'lib ketdingiz, haqiqatda. Men ham xursand bo'ldim, bolam. Ilohim, orzularingiz, niyatlaringiz erishgin. Sog'ayib ketgin. Mana boshlari ham kichkina bo'lib qoldi. Yurishlari ham ancha yaxshi. Bugun sanatoriyaga ketishyapti. 10 kun davolanishadi. Bular anu konkursda ishtirok etmoqchi edi. Ishtirok etayotgan paytda sim kartasi ishlamay qo'yib qolib, davom etisha olmay qolishi uchun bularga ham biroz imtiyoz qilib beramiz va yordam beramiz. Yana she'rlarni o'qib, sanatoriyani yana rivojlantirib, ashida bir rahbarlik ham qilib kelgin. Mayli. Bo'ptimi? Bo'pti. Tekshirib, sekin menga chaqasan ham. Mayli. Qoropingga ham chaqsang bo'laveradi. Kim ishlayapti, kim ishlamayapti, hammasini menga aytasan. Bo'ptimi? Bo'pti. Alloh qo'llasin. Rahmat senga. Xursandmiz-a? Mashaqa she'rlar chiroyli gapirib beradi. Rahmat senga. Xo'p.